Ovulmi bu, ketmonmi? Endi oyijon, man qishloqni центр ida katta bo'lganman-da. Bitta ketmon bilan yerni relyefini o'zgartirib olgan qizlardanman. Oyijon! Короче, важный gap bor. O'g'lim, hozir emas. Enajon, o'ta срочный da. Ko'rmayapsanmi? Ta eski massaj olyapman. Bor, yo'qolib tur. Gap keliningiz haqida. Nima? Nima? Qaysi kelinlari? O tentak, o'zi bitta kelinlari bor. San haqingda. Kelin? Tinchlikmi? Nima bu? Oyijon, o'tgan kuni o'g'lingiz ham yonidan sigaret chiqdi-ku. Kelin? Ha, bu o'g'il bola. Sigaret chekkani uchun kaltakchani yedi. Lekin sizni yoningizdan nos chiqdi, nos. Прикинь, nos. Алкаш eding. Endi noskash bo'psan. Ha, endi oyijon, har to'kisda bir ayb-da. Kelin, bu ayb emas. Bu nos. Onasini emsin, nos. Rost qo'lga tushgan ekanman. Hammasini tan olish vaqti keldi. Tan ol, noskash. Bir vaqtlar Boboq degan toshbaqam bo'lardi. Uni shunaqa yaxshi ko'rardim. Короче, bir kuni uyga kirayotganimda bilch etgan ovoz eshitildi. Bundoq qarasam, Boboqni bosib o'ldirib qo'yibman-da. Shundan keyin alamimdan nosga berilib ketdim-da. Ko'rdingizmi, oyijon? Nos uni miyasiga berib olgan. Kelin, siz kasalsiz. Ha, men kasalman, kasalman. Men bilardim. Men bilardim, u rostdan kasal. Ha, kelin, nima bo'lyapti? Hazillashdim, oyijon. Xullas, oyijon, mana shu 3 yildan beri tug'ilgan kunimga men bu o'g'lingizdan bitta narsani so'rayman-da. San nima so'raganing bilasanmi? Uni qancha turishini bilasanmi? Yuzlaridan nur yog'ilib turadigan ayolingizga shu bittagina narsani olib bera olmaysizmi? Agar mana shunday farishtaday bo'lsang, yuzlaringdan nur yog'ilib turgan bo'lsa, qazga bo'lsa ham olib berardim shuni. Ha, boshida farishta dedim-ku. Ha, bizni ham pulimiz boshida нормальный edi. Negadir siz kelgandan keyin o'sha pullar hozir yo'q. Kelin, bu ko'ngilchalar nimani tusab yurgan ekan? Bitta iflos dugonam borda, doim gapga tillani zo'rlarini taqib keladi. O'zi bir tiyin puli yo'q. Qayerdan shuncha tilla oldi ekan desam, Alayskiydagi diamant tilla do'konidan hamma tillalarni bo'lib to'lashga olgan ekan, oyijon. Tillalari ham arzon ekanda. Hey, veli. Olib bersang minchagina tilla olib beribsan. Oyi, u so'ragani mamuncha emasda, mamuncha. Kelin, qancha kerak edi? 200 gramm. Qancha? Зато, oyijon, bo'lib to'lashga bor. Hozir sizni shunday bo'lib-bo'lib tashlayman. Noldan qayta tiklab bo'lmaydi. Iltimos, qisibgina baxtli, saodatli yashanglar.